قیامت کنه کلگنه ده رو برو چکمین والیدم بدرین وادیلرن قانلس قررکن قرشسدن چکه کرمه اولم سمرقند فاتخه خاله اولمگن آگاه بولین کی جنگ میدانه ده qarshingizda meni ko'rajaksiz. O'sha kun qiyomat qoyim bo'lajak. Jaloliddinga qarshi jang qilmoq istagandim. Mana hozir buning ayni payti. Hozirlayotgan qiyomat qoyimi nimaligini ko'raylik, o'g'lim. Shahzoda Jaloliddinni hojamni o'zlari o'ldirmoqchi bo'lar. Kim istamaydi deysan? Turkon xotinimga tuzoq qo'yib yo'q qilish payiga tushajak. Vaqtimiz. Men Shahzoda Jaloliddinman. Allohga qasamki, qardoshlar, men bu qilichda jahonni fath etmoqchiman.